Granitsa kirdi chiqdi masalasida odamlar telefon qiladi. Aka, patentim tugayapti, migratsionka yo'qotgan manzilatodan qarzim bor. Hamma balobatdan aytishadi. Kirib chiqa olaymanmi? Patentingiz oxirgi oyligini necha oy to'lamagansiz? 2 oy to'lamaganman, oxirgi oyini. Migratsionkani ko'rsating mana. Migratsionka mana. Kirib chiqyapti. Gardash, пересекали граница. Нормально, все нормально. Проблема была? Без проблем нет. Я даже недавно пересекал. И еще Ага. Водитель поменяли, ничего, лишний деньги забрал? Без проблем. Ну, это твой водитель, значит, все нормально. Хорошо. Короче, sizga problema? Problema yo'q. Patentingiz tugayotganda. Patentim tugayotganda. Patentim tugasa qaytib kira olaymanmi 15 kundan keyin 90 kundan keyin? Kirib chiqdingizmi? Kirib chiqdik. Migratsionka oldik. Mana oldik, mana migratsionka. Qirg'izda onam videoga olyaptilar. Biror narsa aytib qo'ying. Mikrofon mana. Kirdi chiqdi qilaveringlar, ishenikdi. Yaxshi balдар. Ishlarni egalik, omad. Kirdi chiqdi xizmat kerak bo'lsa hech narsani o'ylamanglar. Zalatoyda qarzi yo'q edi. Qancha? 40 ming. 40 ming videoda ko'rsataman qo'rquvchilar. Tamom. Xizmatlar kerak bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Hammaga rahmat aytib qo'ying.